Tog'li Qorabog' urushi boshlanganining 24-kunida dushman tomonlar bir necha jabhalarda qaqshatqich janglar davom etayotganini xabar qildilar. Ozarbayjon mudofaa vazirligi og'ir artilleriya hujumlari videosini tarqatdi. Ozarbayjonning Iron va Armanistonga tutash Zangilan tumanini va 19 qishloqni Ozari kuchlari o'z nazoratiga olganlari haqida hisobot berdilar. Muhtaram janob prezident, 26 yil oldingi urushda Ozarbayjon Tog'li Qorabog'ga tutash 7 tumanini qo'ldan boy bergan, hozirga kelib 4 tuman markazi Ozarbayjon harbiylari nazoratiga o'tgan. Armaniston mudofaa vazirligi chekinish mag'lubiyat emas deb yozdi. Armaniston Zangilanga yaqin Xudafirin suv ombori atrofida Ozarbayjon katta yo'qotishlarga uchragani haqida xabar tarqatdi. Ozarbayjon mudofaa vazirligi buni dezinformatsiya deya rad etdi. Ozarbayjon tarafiga ko'ra, Tertir va Giranboy tumanlaridagi tinch aholi istiqomat qiladigan joylar hujumlarga tutilgan, insoniy talafotlar bo'lgan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining Xavfsizlik Kengashi urushayotgan tomonlarni o't ochishni to'xtatishga chaqirdi.